Dilda shodlik, qalbimiz butun. To'y bayram, dasturxon to'kin. Barcha do'stlar shod xurram bugun. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Barcha do'stlar shod xurram bugun. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Rahmat. Nomingiz deb soz chalmoqdamiz. O'tganlarni yod qilmoqdamiz. Do'stlar qalbin shod qilmoqdamiz. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Rahmat, Azamatjon. Rahmat. Daryo bo'lib toshar yuraklar. Qirg'og'idan oshar yuraklar. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Tabrik uchun shoshar yuraklar. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Ey yashang. Rahmat, Azamat. Dilda shodlik, qalbimiz butun. To'y bayram, dasturxon to'kin. Yarim soatda uyga kelib ketmaysizmi? Barcha do'stlar shod xurram bugun. Chunki bugun siz Mehmonlar kelib tug'ilgan kun. Yarim soat o'tirib keting. Barcha do'stlar Ya mashina shod yuboraymi? xurram bugun. Chunki bugun siz Kiymadan bo'lmaydi. tug'ilgan kun. Rahmat. Telefon qilsangiz, men mashina yuboraman. Chunki bugun siz tug'ilgan Iltimos sizga, xo'p? Ey, mana. Olib kelaymi bloknot? Man chaqirmoqchiman. Ey, ey.